Namangan kitob olami savdo majmuasi ko'plab kitob shaydolarini o'z bag'riga chorladi. Namangan viloyatida o'z ijodiy izlanishlarini olib borayotgan yosh iste'dod egasi Shahribonu Yoziyevaning muallifligi ostida nashr etilgan Asrlarga teng yillar nomli to'plamning taqdimotiga aynan ushbu maskan mezbonlik qildi. Hozir ikkinchi to'plamim, Asrlarga teng yillar nomli to'plamni chop ettirdim. Bugun juda ham bir hayajondaman, chunki inson qanday o'z tavallud topgan kunini nishonlaganda, men uchun juda ham bir baxtli kun. Mana ustozlarim hozir tashrif berishdi. Namangan viloyatidagi kitob olami saroyida mana shu kitob taqdimoti bo'lib o'tmoqda. Mana shu yerga tashrif buyurgan barcha ustozlarimga minnatdorchilik bildiraman va keyinchalik ularni ishonchlarini oqlashga, ustozlarim uchun munosib shogird, yurtim uchun munosib farzand bo'lishga harakat qilaman. Yosh bo'lishiga qaramay shu kunga qadar ko'plab yirik mavzularga qo'l urgan Shahribonu shubhasiz bugun cheksiz hayajonni his etmoqda. Chunki taqdimotda so'z olganlar yosh ijodkorning qobiliyati va ijodiga ijobiy fikrlarni bildirishdi. Tariximiz, o'tmishimiz azal-azal nechadir asrlarga borib taqaladi. Bolaligimdan va hozir ham tarixni o'rganishga juda ham qiziqaman. Mana shu tarixni o'rganishga bo'lgan qiziqishim meni bir qator ilmiy maqolalar yozishga undadi. Mana shu maqolalarimda, mana shu to'plamda joy olgan maqolalarda birinchi o'rinda yurtimizni barcha chapqasini qamrab olishga harakat qilganman. Asosan tarix, buyuk ajdodlarimizning hayoti, ijod yo'lini tasvirlashga harakat qilganman. Viloyat hokimligi Namangan nashriyoti korxonasi tomonidan tashkil etilgan mazkur taqdimot Namanganlik kitobxonlarni samimiy suhbatga chorladi. Taqdimot bahonasida mazkur yo'nalishda viloyatda amalga oshirilayotgan ishlar ham tahlil etildi. Maqolani ko'rar ekanman, har bir maqolada juda ham bir ajoyib g'oya yozadi. Tadbir so'ngida tashkilotchilar yosh ijodkorlarning ilk to'plamlari taqdimotini muntazam ravishda tashkil etib borishga kelishib olishdi. Ma'murjon Ergashev, Zohirjon Mamasoliyev, O'zbekiston Online yoshlar informatsion dasturi uchun.